qisqacha savol beraman. Tasavvur qilib ko'ringlar, sizlarning otinglar bemor bo'lib qoldi. Choyxonaga borasizmi yoki kafega, ovqatlanishga, boshqa joyga borasizmi? Bir kun bormaysizlar o'rtoqlar. Qanaqasiga harakat qilib ko'rasizlar. Unga borasizmi, bunga borasizmi, lekin imkoniyati bo'lmayapti. Qanaqangi videoga ham baribir vaqtimiz o'tkazamiz-ku. Qanaqangi prikollar deymizmi yoki ro'zg'oringizga yarab turgan avtomobilni ham sotishga to'g'ri kelib qoldi. Iltimos shu videoni oxirigacha ko'ring. Tasavvur qilib ko'ringlar o'rtoqlar, yaxshilab videoni o'tkazib yubormanglar o'rtoqlar. Bo'ldi, bo'ldi, yetib qo'ydim deyapti, hali lekin chiqmadi hali. Bir sin kelgan yo'q. Assalomu alaykum. Men Qanun Xo'jayevman. Men shu onkologik kasalligi chalinib qoldim. Hozir 3 oy bo'ldi aniqlanganiga. Shunga Hindistonga borib, lechenie olib keldim. Bitta kimiyani olib bor pulimizga. Endi men ikkinchisini Toshkent davomidan Xudo xolisi shu vaziyat pul yig'ilsa 15 ming dollar deyishyapti. Shunga borib Hindistonga operatsiya qildirishim kerak. Sentyabrda boshlaridi. Borishim kerak. Shunga iltimos yordamingizni ayamasanglar. Kasalimni tuzalishiga yordam bersanglar. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Hosilaga qisqacha savol beraman. Avvalambor hech kimni boshiga tushmasin bu holat. Lekin tasavvur qilib ko'ringlar, sizlarning otinglar bemor bo'lib qoldi. Bu sinani ro'zg'oringizga yarab turgan avtomobilni ham sotishga to'g'ri kelib qoldi. Qanaqasiga harakat qilib ko'rasizlar? Unga borasizlar, bunga borasizlar, lekin imkoniyati bo'lmayapti. Sizlar qanaqangi ahvolga kelib qolardingiz? Vaziyatingiz qanaqa bo'lib qolardi? Shu holatni bir xayolingizni o'tkazib ko'ringlar. Bu akamiz hozir shunaqa ahvolda. Do'stlar bilan choyxonaga borasizlar yoki kafega, ovqatlanishga, boshqa joyga borasizlar. Bir kun bormaysizlar o'rtoqlar. Shu sarflayotgan pullarni bir kun o'zimizga tiyib, shu odamga yordam beraylik. Zora Alloh bizni sababchi qilib, shu odamga shifo berib, tuzalib ketsa. Bu akamiz ham hozirgi holatda juda ham qiynalyapti ekanlar. Bir marta borib kelganlar. Hozirgi holatda Toshkentdalar, lechenie oldilar, yana borishlar kerak. Qachon borishingiz kerak edi? Sentyabrda boshlaridi. Sentyabr boshlaridi? Ha. 4-5-chilarga operatsiya bo'lish kerak edi. Shunga. Hozirgi paytda necha pul yig'ildi yoki umuman yig'ilmagan? Yo, hali endi mana ma'lumot. Hali yig'ilgani yo'q. Endi ancha bo'ldi, yetib qo'yilgan odamlarga pul bo'ldi, bo'ldi, yetib qo'ydim deyapti, hali lekin hech kimdan hali bir sin kelgan yo'q. Taxminan 20 kuncha vaqt qoldi-da. Ha, mana ikkinchi kengadan keyin o'sha 3-chi haftani nimasi qilinadi? Operatsiya. Birinchi operatsiyangizda kimlar yordam qildi sizga? Yo'q, operatsiya bo'lganmi yo'q. Birinchi bor kelishingizda. Ha, birinchi bor kelganimda ishxonamdagilar, og'ayn o'rtoqlarim, qarindoshlarim, ishtirokchim nima qilishdi? Shunga borib keldim, 4 ming dollar ketdi o'sha yerda borib kelishimga. Bu yerdan olib keldim mana shu kimyo dorilarini ham. Mana endi shu yerda quydiryapmiz, 21 kun, 22 kun o'tdi. Buni mana quyishyapti ikkinchisini. O'rtoqlar, gapimni yaxshilab o'ylab ko'rasizlar degan umiddaman. Tasavvur qilib ko'ringlar o'rtoqlar, yaxshilab videoni o'tkazib yubormanglar o'rtoqlar. Videoni o'tkazmasdan boshdan oxirigacha ko'rishni tavsiya beraman. Har qanaqangi videoga ham baribir vaqtimizni o'tkazamiz-ku. Qanaqangi prikollar deymizmi yoki bir ko'ngilochar qanaqadir videolarni ko'rib o'tiramiz-ku. Iltimos shu videoni oxirigacha ko'ringlar o'rtoqlar. Manfaatli video bo'ladi, xudo xolasa. Biz kartalarni yozib qo'yamiz o'rtoqlar, telefon nomerini ham qoldiramiz. Ishonmaganlar o'zingizga kelib, telefon orqali bog'lanib o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib, qo'lingizdan kelgancha yordam bersangiz bo'ladi. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.